Vay vay vay. Be uyalmayız mege keç bölgende. Şunca mahalle kuyuda aldı da yaş ballar aldı. İç olup oturuşuza karayın. E iç şimdi sebebi var be Rus. Ha. Bu alam şimul. Mesela cevabını taptım. Obbo. Yine haligen abi mi? Pivaga aradı, aralaştırıp bu masakan demoqchi misiz? Yo'q. Ha. Tuni bilan uxlamay, tuni bilan uxlamay o'ylab javobini topdim. Sen nima deb so'ra? Qanaqa ekan, xo'p, nima ekan u? Elka, kampirlar ro'mol o'ramay yursa ham bo'laverar ekan. Tushunmadim, nima? Chunki u kampirlar erkaklarni o'ziga jalb qilish qobiliyatidan mahrum bo'lgan. Baribir ularga kim qaramaydi, nima qiladi ro'mol o'rab? May qarang aka. Har kasotga uchragan savdogarda bir kunmas bir kun bozori keladi. Har tushib qolgan narsani o'z olguvchisi bo'ladi. Shunday ekan, kampirlar ro'molni o'rab yuraversin. Nimaga? Ularga ham ishqvoz chollar baribir topiladi. Bo'pti, tezroq uyga kiring. Yurmang buna qilib. Ayol kişi uchun er bu muhim inson. Er bizga juda ham kerak. İki ay oldin o'zingiz er nima uchun kerak degandingiz-ku? Aa, u paytda erim bilan urushib qolgandim. Hozir yarashdik. Qo'ying, mavzudan chalg'imaylik. Erimizni sevishimiz kerak. Erimizni ardoqlashimiz kerak. Ko'ngli nimani tursa, shuni qilishimiz kerak. Kerak bo'lsa, erlarimiz İkinci, üçüncü xotin olishga ham o'zimiz yordam beraylik. Chunki ko'cha qo'ydi, bekinib boshqalar bilan yurmasin. Shu bilan bugungi mavzuimiz tugadi. Ertaga shu mahalda soat 11 da ko'rishamiz. Mana yaxshi bo'ldi. Mayli, sog' bo'linglar. Xayr. Yaxshi bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling. Bilasizmi, anchadan beri sizga bir gapni aytolmayotgandim. Lekin bugun o'zingiz bunga imkoniyat yaratdingiz. Nima gap ekan? Qani? Men sizning ikkinchi xotiniman. Eringiz bilan 2 yildan beri yashaymiz. Nima? Ikkinchi xotini? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga? Voy, uyatsizlar. Voy, sharmandalar. Men unaqa er bilan yashamayman. Sen bilan ham hali gaplashaman. Tushundingmi? Svolich! To'xtang, hazillashdim. Men sizni eriz tanimayman. Keyingi safar o'zingiz ko'tara olmaydigan mavzuda bizga maslahat bermang, xo'pmi? Voy, gulim meni jinni qilib qo'yishadi-ya. Ye Bahodirjon. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Charchadingiz? Va alaykum assalom. Qalay ishlar? Ha, bo'ladi, xudo. Kayfiyat zo'rmi? Qanaqasiz? Men tushunmadim. U aptekani ko'chirib chiqdingmi? Shuncha dori nima qilasan? Ha, endi aka chet ellik hamkorlar bilan kattaroq biznes boshlagan. Qoyil. Lekin sir. Ayta olmaysam qanaqaligini? Lekin aytib qo'y. Biznes qilish yaxshi. O'zingni gul de sanatın var. Taklit sanatı. O hamagen berilmagan. Xohlagan odamingni ovozini o'xshata olasan. Buni orqasidan jaraq-jaraq pul topsa bo'ladi. Sanatni bari birinchi o'ringa qo'ygin. Mayli, tashlamayman. Bitta iltimos bor-da endi. Muxlismiz. Haligan bor-ku. Maraymam atog'am. Ha, qalpoq. O'shani bitta o'xshatib ber. Sher bilan iloji bo'lmasa. Nimangiz qo'ymadingiz-da? Ha. Bo'p. 700 dollar qursiz. Ben sana bir ayol hakkında bir şey etmeyelim ama, öyle mi? He. Yakşı. Şirin hayal çuvalıp tanır. Vay. Aramı yamut kılıyor kalır. Kette kovluyu kovulup kalır, bir de yer katın bulmazsa. He. Labindeyi nümkülgü kalır, içken çayı basmaz taşları. Kutolmaysan mihmal aşları, bir de yer katın bulmazsa. Zor mu? Hayır. Alfiyadan bitti bosun. Vatma. Oy. Ладно, ешь, паразит. Ширин хаял чувалак тонар. Ара меня будку йокалар. Катты хувлин хуллап калар. Уйда, яр хат
yakın bu masa. Babindeki nim kukukkan. Parazit içken çayın basmaz taşnanı. Kutalmaysan mihman aşnanı. Uyda agar hatun bu masa. Tuşundin. Kayıl. Hala zor mu? Zor zor zor. Gap buluş mümkün emez. Bu sanatın sanatı hala oy. Katlı katlı maralar kap çıkadı. Birinci oranga sanatı koy ayıp koy. Biz de sen bu uğradı. Hayli. Çerçemeyin sağ olun. Yine konuşalımız. Hop sağ olun hayli. Orta boshliq, shahrimizda yangi korxona ochilibdi. Xo'sh, qana korxona ekan u? Nima ekan? Aytishlaricha dori olib sotar ekan. Siz ikkita odam olib kelar ekansiz va yana ular izidan ikkita odam olib kelar ekan. Qarabsizki, yiliga 200 ming dollardan pul topishar ekan. Ha, zanjir fasod qilib. Ha. Yolg'on gaplar. Alisher, bular hammasi muttahamgarchilik. Bunaqalarga umuman ruxsat berish kerak emas. Ruxsat bermaymiz. Tamam. Balkim o'zingiz bir gaplashib ko'rasiz. Kim bilan? O'sha korxona egasi bilan. Ha, xo'jayini bilan deysanmi? Ha. Chaqirmangin, chaqir. Chaqir bir kesin bilan bir gaplashaychi. Xo'p. Keling ukam, xush kelibsiz bizning kompaniyamizga. Bilardim sizlarda dori bor ekan, yoshartiradigan. Shundan ichib uylanmoqchi edim, yosharib. Juda to'g'ri qilibsiz. İsminiz neydi? Zuhriddin. Zuhriddin. Hazır neçə yaşdasınız? 30 yaşa girdim. 30 yaş? Yox e. Lakin Zuhriddin, bizim məhsullarımız sizə əlbəttə kerak ekan. Pul varmı? Ha, pul var. Tibox qoyğan buqam var, qatda, oşanı sataman. Əlbəttə barı buqanızı satingdə tezroq bizning mahsulotlarimizni iste'mol qilishingiz kerak. Yana Zuhriddin, yana bitta imkoniyat. O'sha buqangizni sotsangiz, bizning mahsulotlarimizni olgandan so'ng cho'ntagingizga foyda bo'ladi. O'sha bitta buqangiz sizga 20 ta bo'lib qaytadi. Bilasizmi Zuhriddin? Bizning kompaniyamizga O'zbekistonimizning taniqli san'atkorlari ham a'zo. Yo'q, bilmayman. Misol uchun Obid Asomov. Kelin yaxshisi Obid Asomovga qo'ng'iroq qilamiz. O'ziga. O'ziga qo'ng'iroq qilamiz. Alo, assalomu alaykum Obid aka. Yaxshimisiz Obid aka? Charchamayapsizmi? Obid aka, muxlislaringiz uchun bitta chiroyli latifa aytib bering. Latifa mı? Mayli mayli, bu bizim ayollar hakkında latifa aytib beraman, bo'ladi mı? Bu bir ayol kasal bo'lib yotgan ekan, 39 qizga chiqib ketgan ekan temperaturasi. Adasi! Adasi! Uni qozam nima qilasiz? Yerga farqi yo'q, o'ladimi, bo'ladimi? Voy xotin, men unaqa ursam qilmagini. O'lmay qozaydi nima qilib atgan ekan. Rahmat, rahmat Obid aka. Sog' bo'ling. Mayli, xo'p. Ko'rdingiz, Obid akani o'zi bilan gaplashdik. Obid Asomov o'zini ham ko'rsak bo'ladimi? Bo'lmasa siz sotib kelavering. Obid akani ham chaqiramiz. O'zi bilan uchrashtiraman. Mayli, unda men borib tayyorlayin, sotib kelaman. Juda yaxshi. Sotib kelaman. Juda yaxshi. Sog' bo'ling. Kutamiz. Xo'p. Alo. Alo. Ay, aka nima qildingiz? Qo'rqib tushirdingiz-ku. Obid Asomov o'tib ketganlariga 3-4 yil bo'ldi-ku. Shoshilishdi, shunaqa bo'lib qoldi-da. Bayli, lekin u yigitdan rahmat ekan. Ishondi. Ha. Undan bu yog'iga hushyor bo'ling, xo'p. Bo'pti. Meni qarang. Sizga kim huquq berdi bunaqa moliyaviy piramida yasashga?
500 dolar pul alıp gelerken, bitti mahsulatınızdan alarken, arkasından iki tane adam alıp gelerken, ular yine adam alıp gelerken, falan çipistan şunu alıp gelerken, bir narsa bularken de bir yılda 200 bin dolar fayda kılarken. Siz ne madem böyle yapsınız? Ha? Adamlar ahmak mı? Sizde vicdan diyen narsa var mı? Bunaka ahmakana oyunlarda, bunaka ahmakana işlerde kılıçkı uyanmıyorsunuz mı? Ha? Vicdanınız kıynelmeydi mi? Ne madem öyleysiniz? Bu caylarda egesi yok mu? Nima? Men xabarim bo'lmaydi mi bu narsalardan? Hokim buva, buni bilishingizni bilaman. Lekin jamiyatimizga har bir yaxshi va yomon narsa foyda keltirishini ham bilasizmi? Yomon narsaning nima foydasi bor ekan? Mana, masalan, fohisha xonalar jamiyatimizga foyda keltiryapti. Nima? Shaytonning uyi bizga qanday foyda keltiradi? A, fohisha xonaga kimlar boradi? Ichadigan, chakadigan, to'g'ri yo'lda yurmaydigan xavfli odamlar boradi. Hop, doğru mu? Ha, narkotik savdosi ham o'sha yerda bo'ladi. Narkotik bilan shug'ullanadiganlarni asosan o'sha yerdan ushlaymiz, demoqchisiz-da. Aynan ularni o'sha yerda tutib aniqlash oson-da, hokim bo'la. Sizni biznesingizdan nima foydasi bor? A, meni biznesimda ham sizga foydasi bor. Sizga deganda jamiyatimizga, demoqchisiz-da. Jamiyatga emas. Aynen sizge faydası var, hakim buva. Aynen menge? Aynen sizge faydası var. Haa, bu meselede... Bu meselede doğru fikirdesiz. Unday bolsa, isminiz neydi? Abduvahit. Abduvahit. Kecanım, unday boladigan bolsa? Endi hamkorlikda birgalikda kelishib xalqimizga, millatimizga, jamiyatimizga foydali bir tarzda bu biznesni birgalikda yurg'izamiz. Xo'pmi? Bo'ldi. Bo'ldi. Qolgan ishtirokchilar, boshqalarni men o'zim jo'nataman sizga. Rahmat. Salom. Ya. Assalomu alaykum, Robert aka. Va alaykum assalom. Robert aka emas, Albert aka. Ay, ish qilibdi. Shu ismingizni Robertga almashtirib qo'ya qoling, pasportni stolga borib. Nimasini aytasan? Uzr. Hamma Robert deb o'zim ham Robert duvaryapman o'zimda. Ha. Mayli, uni buni qo'y. Bormisan? Borman. Bu olamda shunday bir yangiliklar bo'lyapti, xabaring yo'q. Qanaqa yangilik? Katta pul ishlash xohlaysanmi? Katta pul ishlash kim xohlamaydi? Albatta. Nima qilish kerak? 500 dollarga dori olasan. Keyinchi. Hozir ko'ryapsan. Hammaning salomatligi yomon. Ha, to'g'ri. Oilangga ichkizasan. Juda zo'r foyda ko'rasan. Qanaqasiga? Mana misol uchun men o'zim ichyapman o'sha doridan. Ha. Sochlarimni oqlari qorayishni boshladi. Sochingiz oqlari qorayishni boshlamadi. Oq sochlarni bo'yashni boshlabsiz aka. Ishonmaysan-da Behruz. Mana misol uchun menga qara. Ha. 35 yoshga kirganga o'xshaymanmi? O'xshamaysiz lekin. Necha yoshga o'xshayman? Ha, bir 50, 55 yosh beraman. Lekin xafa bo'lish yo'q. Mayli, qo'yaver. Xullas 500 dollaring bo'lsa Behruz. Ha. Dorini olasan. Keyin borib o'rtoqlaringga tavsiya qilasan. Ha. Ikkita o'rtog'ing keladimi? Yana ikkita o'rtog'ing, yana ikkita o'rtog'ingni olib keladimi? Keyin qarabsanki, qator mujozlar. Bir yılda 500 doların 200 bin dolarga aylanadi. Yo'q. Ha? Bo'lmagan gap, shuncha pulni kim beradi sizga? Bergan taqdirda ham bu ana o'ki bu, nima deydi? Sutxorlik. Foiz yeyishku bu. Qanaqa sutxorlik, ey? Jamiyatga foydamiz tegsin deyapman-da, uka. Qanaqasiga foyda etsa kerak? Ey. Kuni kecha. Ha. Televizorda bir achkilik aka. Ha. A fohisha xona ham jamiyatga foyda keltiryapti dedi-ku. Bo'lmagan gap-e, tavba qildim deganga qanaqasiga foyda keltiradi? Endi aytgandan keyin ishonasan-da. Menga qarang. Siz ham jamiyatga foyda keltirgisi kelyaptimi? Albatta. Nechta xonada yashaysiz? Balkoni bilan shu 3-4 xonada. 4 xonami? O'sha 4 xonadan bir xonasini fohisha xonaga ijaraga berasizmi? Yo'q, sen jinni bo'lib qolmaganmisan? Ha, yoqmaydi-ya. O'zingizning gapingiz qilayotgan ishingizga to'g'ri kelmayapti-ku. Odam achki taqqan bilan aqlli bo'lib qolmaydi aka. Biznesingiz boshingizdan qolsin.
Chiroyli aka. Ay e'tiborliroq bo'lmaysizmi? Arqa tushib ketadi disku. A sen qayerda turibsan? Qaramaysanmi uka? Men sizni orqangizga qarashdan boshqa ishim yo'qmi? Tushunmaysanmi men? Arqa tushib ketyapman, qari odam bo'lsam. Bu nimaga? Nastreyna yo'q. Mashinadan pul o'g'irlab ketishibdi. Nechi pul? 200 ming. Dollarmi? So'm. Ha, mayli de endi, nima deysan? Shunga hozir milisaxonaga ketyapman. Ha. Yur sen ham menga guvoh bo'lgin. Guvoh? Ay qaray, 200 ming pul deb milisani ovora qilib o'tirasizmi? Ha. Hozir borasiz. Ular bormi, yo'qmi? 5-6 marta borishingizga to'g'ri keladi. Xo'p, bordik ham deylik. U yoqda ularning ishi ko'p sizdan boshqa, muhimroq. A bir 10 marta borasiz, yozasiz, ariza boshqa qilasiz. A u o'g'rini topdi ham deylik. Topgandan keyinchi uni borib o'shami yo'qmi isbotlash kerak. Pulingizni topish kerak, boshqa qilish kerak, sud bo'ladi. Sudda qatnashish kerak, suddan bir marta deb tugamaydi hozir. 2-3 marta bo'ladi, dalil yetarlimi yo'qmi? Menga qarang. Ha. Nima qilasiz, ovora bo'lib shu 200 mingga xudo yo'lida kechib qo'yaqing. O'tgan safar ham xuddi shunday bo'lganda 50 ming pul. Shunday borganda bir deganda top bergan. Yo'q-e. Ularga ishonaman men. Bilasizmi nimaga? Nimaga? Ular 50 ming pul uchun 50 kun ovora bo'lmaylik deganda o'zlarining yonidan berib qo'yaqagan. Ular значит yonidan bergan buni. Ha? Men topdi deb o'tirib o'shanga boryapman. Endi nima qilaman? Endi haydang. Qayoqqa? Ish bor, yuring. Ketdik. Foydasi bormi? Ketdik, bor. Kendi hizmet? Bir masalada kelgandim yoningizga. İşte mi? Şehrimizde bitti firma açılıptı. Hoş. Borarkansız, doğru satı olarkansız. Ho. Keyin orkezde yani iki adam abararkansız. Ular yani iki tane adam abgilerken. Karapsız ki zancır bu giderken. Bu anık firibgarlık firması. Ana bu molevi piramide diganları şu buladı. Şunga siz ruhsat beripsiz. Firmanın nomi Lakatumpa mı? Xuddi o'zi. Lakatumpa bo'lsa, u firma siz aytadigan darajadagi firma emas. Kejonim hali yoshsiz. Tajribangiz yo'q, g'urrigingiz bor, men tushunaman sizni. To'g'ri, endi fuqarolik burchingizni bajarib, kelib aytayotganingiz bu tahsinga sazovor. Axir u firibgarlik firmasi. Unaqa firmalar bir yil xalqni pulini ishlatib qochib ketadi. Undan tashqari dorilar ham mana boyaga arzon dorilar, men tekshirtirdim. Endi ukajonim, yoshsiz, o'zingizni omadsizligingizni boshqalarning omadidan ko'rmang. Bilasizmi, undan ko'ra siz yo'q-yo'qdan amal taqar qilib 3-4 so'm pul topingda o'sha biznesga qo'shiling. Ham doğru darman içip, sağlığınızı, salamatlığınızı tıklayısınız, aklınız ravşanlaşadı. Hem vaxt otkanı sayın, uçtursun, daramat topadigan, çıraylı yigitge eylenesiz. Xo'p mu? Hemen düşünerli. Sizi hem satı alışıptı. Mənim için satı alınmaydı, düşündünüz mü? Satı alışken, satı alışken. Kim? Mənim narxım yok, mən bey baxamam. Narxiz bor. Düşünmedim. Qancha ekan mana narxi? Sizning narxingiz 300 dollar. Kam. Bitta ko'ynagim o'zi 300 dollarmi? Men ham ko'ynakdan boshqa narsa ko'rmayapman. Narxi bor. Jiyan, ishing o'xshamadimi? Ey, o'xshamadi-da. Ey, bir insobli odam deb yoniga kirdim. Bu ham poraxo'r ekan.
Yangisidan bor, para haqida eshitasanmi? Menga qarang, yangisidan millionta chiqyapti. Kinolar qilishyapti shu haqida. Baribir o'zgarish bo'lmayapti-ku. Foyda sevib qolar, o'qiverayin. Ha, o'qing mayli. Soqqalaring mol bo'lsa, boshingdan kun o'tmaydi. Puling yo'q. Ishing nolda, parasiz ish bitmaydi. Yugurasan, chopasan, ming muammo topasan. Eshik ortdan yopasan, parasiz ish bitmaydi. Otanga bor, enanga. Ishonasan nimanga? O'ylab ko'rgin tananga. Parasiz ish bitmaydi. Hatto tug'ilsa bola, tushlik ober yo kola. Yig'di yig'disin to'la, parasiz ish bitmaydi. Turasan tik oyoqda, bolalar och bu yoqda. Uzatmasang qayoqda, parasiz ish bitmaydi. Goh bitta imzo uchun poylaysan rosa uch kun. Dod solma, nega nechun parasiz ish bitmaydi. Ish kerakmi tanish top, ikkita kal olib chop. Shu bilan og'zini yop, parasiz ish bitmaydi. Eshit qilmasdan gina, biz bir odam kichkina. Qistirib qo'y tinchkina, parasiz ish bitmaydi. Loq qilmasdan ko'zingni, ol maslahat so'zimni. Qiynamagin o'zingni, parasiz ish bitmaydi. Qalay? Keling sinib, xush kelibsiz. Xizmat? Shu sizda yoshartiradigan dorilar bor ekan. Eshitib kelurdim. Ko'pchilik maqtadi. Ismingiz nima edi? Nigora. Nigora ha. Juda to'g'ri qilibsiz. Hozirgi kunda bizning mahsulotlarimiz 100% o'zini oqlayapti. Bilasizmi Nigoraxon? Hozirgi kunda bizning kompaniyamizga O'zbekistonimizning taniqli san'atkorlari ham a'zo bo'lgan. Rostdanmi? Albatta. Voy, kim ekan? Misol uchun Erkin Komilov. Erkin Komilov? Taniysizmi? Albatta taniyman. Ha, Erkin Komilovmi? Hozirgi kunda necha yoshda bo'lasiz? 60-65 bo'lsa kerak. Nigoraxon, hozirgi kunda Erkin Komilov 80ga kirdi, Nigoraxon. 80 yoshga kirdilarmi? Albatta. Voy, hech ham o'xshamaydilar-da. Erkin Komilovni sahnada o'ynagan rollarni ko'rganmisiz? Shunaqa energiya bilan, shunaqa kuch bilan o'ynaydi. Bular hammasi bizning mahsulotlarimizni evaziga. Zo'r. Keling, yaxshisi Erkin Komilovga qo'ng'iroq qilamiz. Voy, qo'ng'iroq qilasizmi? Assalomu alaykum Erkin aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchayapsizmi? Sizni qoralaringizni ishib ancha yaxshi bo'lib qoldi bey. Xursandman. Rahmat, rahmat Erkin aka. Salomat bo'ling. Ilohim sog' bo'ling. Erkin aka, bizga qanaqa xizmatlar bor? Shu desangiz, mana bir yangi spektaklim bor edilar. Shu alu yoshalik chiqadigan dorigiz bor-u? Shular bir 3 pachka. Potaga 5 pachka bersangiz. Bo'ladimi? Xo'p, Erkin aka, albatta. Yaxshi mahsulotlarimiz kelgan, o'zim sizga yetkazaman. Rahmat, rahmat. O'zi siz bo'ladigan bolasida, shu bo'ladigan bola boshidan ma'lum deb aytadi, ichmagan. Rahmat sizga, bola ishlaringizga rivoj. Bunaqangi bir ishlaringiz, bizneslaringiz bundan rivojlansin. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Bo'pti, salomat bo'ling. Voy, tomoqni ham qirilib ketdi. Xudoga shukr. Mana, o'zingiz guvoh bo'ldingiz. Zo'r-ku. Albatta zo'r. Unday bo'lsa, men ham sizdan yoshartiruvchi dori olaman. Nigoraxon, bu dorilar nafaqat sog'ligingizga, cho'ntagingizga ham foyda. Agar bizning mahsulotlarimizdan qancha ko'p pul sarflab olsangiz, 3 oyda
100 barobar yana o'zingizga qaytadi. Rostmi? Albatta. Voy, juda ham zo'r-ku. Mana sizga imkoniyat. Unday bo'lsa, men sizga juda ham ko'p pul tikaman. Ish qilib, dorilaringiz yetadimi? Ha, dorilar mi? Siz uchun albatta topamiz. Olamiz. Alo. Alo. Adajon sa? Bugun sizga zo'r yangiligim bor. Nima yangilik? Ha, endi bundan buyog'iga chiroyli, go'zal va yosh bo'lib yuraman. Ha, sen yosh bo'lib, go'zal bo'lib yurishing uchun men nima qilishim kerak? Men yosh ko'rasizmi? Nima, tez-tez gapir. Sen yosh bo'lib yurishing uchun men qul sochim oqaradi. Tez-tez gapirsang-chi, qisqa qilib. Bir narsa so'rasam maylimmi? Ruxsat berasizmi? Ruxsat senga, ruxsat bilganingni qilaver, xo'p? Voy, rahmat kattakon. Voy, o'zim o'rgilaysizdan. Bo'pti, men hozir ishlaman, keyin telefonlashamiz. Bo'pti, xo'p, mayli, ko'rishamiz. Kerang uka, kompaniyamizga xush kelibsiz. Endi juda ko'pchilik maqtagandisizlar, kompaniyalari shahrimizda yangi ochildi deb kelaverdim. Qani o'zimni ko'zim bilan ko'ray deb. Hozir uka, bilasizmi? Butun dunyoda ekologiya masalasi juda qiyin bo'lib qoldi. To'g'ri. Ekologiyamiz og'ir. Odamlarimiz qiynalgan, asablar to'kilgan. Odamlarimiz erta qarib qolyapti. O'shaning uchun bizning mahsulotlarimiz ayni muddao. Odamlarimizga yoshartirib, energiya berib, odamlarimizga kuchiga kuch qo'shyapti. Yana tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan. Bizning mahsulotlarimiz odamni yoshartiradigan mahsulotlarimiz bor. Voy, uni iste'mol qilsangiz 100% o'zingiz foydasini sezasiz. Voy, 1001 dardga davo. Bizda har qanaqa kasallarga davo topiladi. Asab, oshqozon, ko'z hamma a'zolaringizni yana qaytadan yoshartiradi. Mayga qarang, agar gapingiz rost bo'lsa, haqiqatan ham sizlarning dorilaringiz 1000 dardga davo bo'lsa, nimaga butun dunyoda sizlar haqiqatlarda jar solib maqtashmayapti? Bilasizmi aka, birinchidan bizda kamtarligimiz ham bor. Ikkinchidan bizning mahsulotlarimiz butun jar solib reklamaga muhtoj emas. Haqiqiy, tabiiy mahsulotlar. Bizning kompaniya faqat sog'lig'ingiz uchun emas. Ey, cho'ldagingizga ham foyda. Qanaqasiga? Mana misol uchun bizga kelib, kompaniyamizga a'zo bo'lasiz. Mahsulotlarimizni xarid qilib, o'zingizda sinab ko'rasiz. Keyin atrofingizda ikkita do'stingizni olib kelib, shu kompaniyaga a'zo qilasiz. O'sha ikkita do'stingiz ikkitadan kishini olib kelib, shu kompaniyaga a'zo qiladi va mahsulotlardan iste'mol qiladi. Va o'sha siz olib kelgan kishilar sarflagan pullar 3 oy deganda sizga qarab pul oqib boradi. 100 ming dollardan. Isboti bormi bu gaplaringizni? Qanday ishonaman men? Misol uchun bizda O'zbekistonimizning taniqli san'atkorlari ham kompaniyamizga a'zo bo'lgan. 90%. Hammasimi? Hammas. Haligani bor-ku, Qalpoq. Maray Mamat tog'a. Qalpoqdagi tog'a. Ha, bizga a'zo bo'lgan. Rostdan. Ishonmasangiz qo'ng'iroq qilamiz. Qo'ng'iroq qilasizmi? Ha? Men qarang, haligi bitta she'r ham aytib bersin. Juda yaxshi ko'raman-da, muxlisiman.
Assalomu alaykum tog'a. Yaxshimisiz? Rahmat tog'a. Bitta iltimosimiz bor. Muxlislarimiz uchun, bizning kompaniyamiz uchun bitta hajvi she'r aytib beray tog'a. She'r bu. Mayli, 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 mayli. Shirin xayol chumolib todar. Orobining butkuliga qolar, katta hovliga qo'rilib qolar, uyda agar xotin bo'lsa. Ha, qalay. Alfiyadan ham bitta bo'lsin, Alfiyadan. Alfiyadan ham o'shatadi ovozim. Shirin xayol chumolib qolar, orobining butkuliga qolar, katta hovliga qo'rilib Qani telefonni olingchi bu yoqqa. Ha, Bahodirjon. Sherni qolgan so'zini unutib qo'ydingizmi? Ya, bu Behruz aka. Assalomu alaykum. Ha, senga muxlisman deyman-ku. O'tiring. O'tiring, o'tiring. Siz bilan hali alohida gaplashamiz. Menga qara Bahodir. Seni ogohlantirib qo'y. Bu ishini bugunoq yig'ishtir. Uyalmaysanmi? Sani orqangdan qancha-qancha o'zimizni hamshaharlar kelib, peshona terisini tashab, rasvo bo'lib ketyapti. O'zingga kelsang kelding. Bo'lmasa aytib qo'y, tegishli joylarga aytaman. Guanjoudan ham battar bo'lasan. Tushundingmi? Aka, tavba qildim. Boshqa bu ishni qilmayman. So'z beraman. Tavba qildim. Bo'pti. Baya qarang. Kechgacha mana shu shaharni tark etasiz. Ikkinchi qoringizni ko'rsatmaysiz bizni shaharda. Tushundingizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, bo'ldi. Xo'p bo'ladi. Tark etamiz. Pak. Biznesinga ham, xoningga ham, qorningga ham. Siz yaxshi kelibsizmi? Siz bo'lmasiz? Aytgandek, olib keldim sizga. Pul olib keldingizmi? Ha, qara, qara, qara. Mana pullar olib keldim. Nigoraxon, hammasi shundanmi? Ha. Juda ham yaxshi. Nigoraxon, hammasi joyida. Men mahsulotlarning hammasini hujjat tashlab qo'yganman. Bu pulni hozir olib ketaman. Men o'zim bilan, siz xavotir olmang. Men albatta qaytaraman. Sog'ring. Xo'p. Ha, onasi yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Ertalab nimaga ruxsat so'rayotganding? Ha, bo'ldi adajonisi. Bo'ldi, hal qildim. Hal bo'ldi. Hamma pulni olib borib berdim. Qaysi pullarni? Shu, uydagi yig'ib qo'ygan pulingizni. Tushunmadim, kimga olib borib berding mani yiqqan pullarimni? Tushunmadim men senga. Kimga olib borib berding? Bir umr yosh bo'lib yuradigan dorilar sotadigan firmaga. Ha, sen o'ylab gapiryapsanmi? Xavotir olmang. 3 oyda 100 barobar bo'lib qaytar ekan pulimiz. Nima? Hozir dori olib kelishga ketdi. Bir soatdan beri kutib turibman. Sen nima deyotganingni bilyapsanmi? Ha? Hoy. Hoy odam. Ye, dadasi? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ha, odam.
uchun muallim. Mani pullarim. Mani pullarim. Xo'jayin, qayerga hayday? Katta xolamnikiga. Ohangarangami? Ohangaronda pishirib qo'yibdi-mi? Katta xolasi Ohangaronda turadi-ku. Shu xonaga hayday.